Bismillahirrohmanirrohim. Ramazonning oxirgi kechasida ro'zadorlarning hamma gunoh kechiriladi. Birodarlar, bir yilda to'planib qolgan bo'lsa gunohlarimiz, aniq ishonaylik. Aniq ishonaylik, Alloh taolo yuvib tashlaydi. Shunda "Ya Rasululloh, u Qadr kechasida bo'ladimi shu ish?" deb so'rashdi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Yo'q. Xizmatchi qachon ishini tugatsa, uning haqqi to'la qilib beriladi." Bugungi ro'zani tutdikmi? Iftor vaqti bo'ldimi? Bir kunlik ro'za tugadimi? Alloh taolo gunohni yuvib kechiradi. Gunohni yuvib kechiraveradi. Kim Allohning rahmatiga, mag'firatiga muhtoj emas? Kelinglar, bir o'zimizga bir ahd qilaylik. Tarovih namozlarini birortasini qoldirmaylik. Qur'on tilovatida hozir bo'laylik. Agar o'qishni bilmasak, toqatimiz bo'lmasa, bir o'rganmagan bo'lsak, eng kamida somiy bo'lib mana shu savobga ega bo'laylik. Chunki qiyomatda inson bitta subhanallohning savobiga muhtoj bo'ladi. Bitta savobga. Ana shu Qadr kechasida turmaganligiga, tarovihlarda turmaganligiga inson qattiq pushaymonlanadi.